Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bizning kanalda Qo'qon shahridan arzon tovarlarni optimal qilgan sizlarga tavsiya qilamiz do'stlar. Do'stlar, akamizning do'konlari yangilagan, yangi do'kon hozir bo'lgan. Oldingi do'konni o'zgartirib boshqa do'kon olishdi hozir. O'shaning uchun hozirgi mana eslasalaring biz yangiliklarni chiqaramiz dedik. O'shanda ozgina sabab bo'lib qoldi. Akamiz baqa ko'chishdi uni o'rtasida. Ko'p sabablar bo'ldi. O'shaning uchun hozir mana bugun yangiliklarni qo'ldan kelgancha ko'rsatamiz. Do'kon kichkina, lekin do'konni tushuna chiroyli turibdi do'stlar. Hozir ko'rsatamiz, o'zlaringiz hayron qolasizlar. Ekran ostida nomerlari bo'ladi doimgidek. Bemalol telefon qilib murojaat qila olasizlar. Telegram orqali ham murojaat qilsalaringiz o'zlari yetkazib berishyapti. Hozir bo'lmasam do'stlar, mana shu ekranda, mana shu Telegram guruhimiz o'tyapti. O'sha yerga mutlaqo obuna bo'lib qolsalaring, dona va optim narxda barcha narsalarni xarid qilishlaring mumkin. Bo'lmasam videoni boshlaymiz. Idish tovoqlar do'stlar, mana ko'ryapsizlar. Temir ha, endi akamlar ha. Emal pasudalar, endi rossiyski. Aha. Rossiyski toza, Ukraina, Rossiya, Belarusiya ham bormi-da aka? Ukraina, Rossiya, Belarusiya zakrivalkalari. Aha, zakrivalkalar. Xullas, hozir mana shu narsalar bilan sizlar tanishtirib o'tamiz. Nomer ekranda ozda telefonni uraverasizlar do'stlar. Bo'lmasam boshladik. Ular mana do'konni tashqi ko'rinishi hozir o'z akamiz olishgan do'kon, yangi. Bu do'konlar sal kichikroq edi. Hozir bu Farovi bozorini do'stlar, mana shu 2-chi blok edi deysiz aka. 2-chi blok 8-chi do'koni mana shu nima deydi? Mana shunaqangi idish tovoqlar sotiladigan qatorda do'stlar bu. Mana atrofimizda hammasi shunaqangi idish tovoqlar, lekin akamizda o'sha aytib o'tganimizdek hammasi birinchi qo'l, behijolat. Aka, nima deysiz, tashqaridan tanishtiraylikmi, ichkaridanmi? Ichkarida hamma narsa bor. Bor-a, ichkarida. Aha. Endi hozir qayerdan boshlaymiz o'zi? Do'koningiz yana ham bir chetdan o'ng tarafdan boshlab ketilaveradi. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana do'stimizga yana talab yangi mahsulotlarimiz tanishtirishdir, iltimoslar. Mana yangi mahsulotlarimizni tanishtirib o'tamiz. Mana birinchi mana shu shirin choynak ichamiz. 1.5 litrli. Hop, Rossiyaning mana Rossiyada ishlab chiqarilgan hop choynak. Magnitogorskiy shahrida chiqadi, rossiyskiy Magnitogorskiy. Ichlariga tuz yog'maydigan mana. Ha, bu yaxshidan. Mana ichki ramiskiy bo'ladi. Qopqoqlarni ustiga ham nerjavka bilan o'ralganda anaqangi tushganda sirlari ko'chib ketmaydigan mana choynak. Choy damlab ichgani rossiyskiy choynak mana. Ko'rsangiz mana turish shakli, mana ulari bunday pastga betonga tushganda siri ko'chmaydigan qilib nerjavka bilan o'rab chiqqan mana. Korobkasida 8-tadan bo'ladi. 62 ming so'm bitta korobkada 8-ta bo'ladi. Bir donasi 62 ming rossiyskiy. Magnitogorsk shahridan chiqadi. Aha, tushunarli. Hop, endi buni rossetkalari aka bo'ladimi? Guli har xil bo'ladimi? Guli har xil, mana mana shu yerdan gullar har xili bor mana. Aha. Chiroyli qo'chqin gullari bor. Xohlagan rossetkasini topib beramiz. Xudo xohlasa, imkon qadar harakat qilamiz. Endi yosh katta otaxonlar, onaxonlarimiz uchun mana Rossiya shahridan servisdan mana choynaklar. Bir litrli. Yangilik, ha? Bular yangilik mana. Bular mana 1 litrli mana Rossiyadan chiqqan bular. Aha, bir kishilik ekan, bir kishilik. Yosh katta onaxonlarimiz, yosh katta hoji opa, hoji buvilarimizga mana shular mana narxi 45 ming so'm. 45 ming so'm narxi ham mana. Pochkada 8 dona bo'ladi. 8 dona. Buni ham rasvetkalari har xili bor. Kiyimini ukrainskisi ham bor, bu rossiyaniki, ukrainskisi bor. Mana bunaqangi mana ukrainskiy garoshka, sari, har xil svetlarda 1 litrligi. Turli tanishtirganda tanishib o'tib ketaman. Narxi bir xil chiqaradi. Rossiyski ukrainaning narxi bir xil. Bir xil, ana. 45 mingdan. 45 mingdan. Aha, tushunarli. Hop. Endi choynaklarimiz, yangilik choynaklarimiz kelgan Rossiyaning Lisva shahridan. Aha. Oldin ukrainalarni ko'p ukrainalarni tanishtirib o'tganmiz. Mana bu ukrainisi mana 2.5 metrligi mana. Aha. Buni ichida nimasi bittalik bo'ladi. Suv tushadigan joyi. Aha. 2.5 metrlik. Buni pochkasi 4 dona optim narxi 63 ming so'm. Aha. Mana tepalari bir donasi 63 ming so'm. Bir donasi 63 ming so'mdan tushadi mana. Shu ukrainisiki mana. Mhm. Buni 3.5 metrligi bor, agar kerak bo'lsa mana 3.5 metrligi. Mana buni ham korobkasida 4-tadan mana Ukrainadan keltirilgan. Korobkasida 4-tadan 70 ming so'm bir donasi. 70 ming so'm donasi. Donasi beriladi. Aha, tushunarli. Endi shu Lisvaniki kelgan 2.5 metrlik, 3.5 metrlik ichiga tuzayotgan antiki varmi choynaklarimiz kelgan mana. Yangiliklarimiz. Yangiliklarimiz ular. Mana ularingiz ham yo'q edi, ha, menimcha. Unda yo'q edi, endi kelgan o'sha ukrainskiy. Hop, endi mana
Lisvani ki bana 2.5 metrli uzun bana formalar ya. Hani taşkardan kurgan izleyen bortu çıkan bulardı. Nemaları çüştali bana su çüydüken çoğulardı. İçi köremiz ki. Bu 120'den mi? 120'den bulardı. Onun arka 74 ya 73 mi atrafı da çıkardı. Bunlar aksariyat hamması valuta gekeladı. Şu valutanın hesabı ki 1500 sum. Raysa bo'lishi mumkin. Taxminan narx o'zimiz masalan bozorda bir dona sotsa 76-77 shuna sotib turibmiz o'zimiz. Lekin ko'proq olganga shunaqangi qidiriladi. Mana Rossiya Peremolkasidan Lisinskiy zavod mana Ivanlar Rossiya Peremolkasi Lisinskiy shahar Lisvadan kelgan bu. O'zi aka mana shu 46 borki mana shu shtrikod 46 do'stlar mana shu Rossiya bo'ladi. O'zi biladi ko'p kishi mana bilmaganlar uchun aytib qo'yapmiz. Endi buni svetlari, rasvetkalari bor buni ya. Bor-a? Rangi har xil. Mana Rossiya Lisvani mana kattası bana 3.5 litreliği bir an kuttu şu şehirdeki Vasya Lisvaniki. Bunlar 73.2 onun arka bir kıl çıkardı. Yakşıken de rahmat. Bir an içki yaramız ki içki tuz olmayı gibi. Bunu ya hava rengi var. Bana hava rengi daha mahcubu siz o şehir araba turup da ne o aşı. Hava rengi var. Aha şunlarla bana bu arayken mette dostlar hava rengi var. Her kıl rengi bu arayken gülleri var. Parası da var. Xorasi ham bir boshqacha chiroyli bo'lsa kerak ham. Xorasi rosa chiroyli lekin. Hop. Rangiga narxi o'zgarmaydimi o'shani ham? Xorasi rangiga qiziq o'zgaradi. O'shani qorasi ham bor. 90 ming so'm tushadi mana bitta ko'rsatib o'tdim. Qora nabori bor shuni mana. Aha. Mana shu. Lisenski. Aha, mana shu. Mana shu naboringiz necha pulga tushadi mana shu? 160 ming so'm mana shu. Mana shu hamma narsasi mana shu. 160 ming so'm mana shu. Aha, tushunarli. Xo'p, endi o şey çaynaklar yani şuna kanyin kora haklısın ama ona kanyin nava kuzmeysik şehirden getirildiğim ana çor mikrasını ana kora kızın ana akar çomut çaynaya haklısın hazır komplekte mesela 1, 2, 3 bolada haklı gençte 40'ta geçen arsa aslında bir şeyimiz mümkün tip pada turp naborlar aha şu o kora hani kursat şey yaptı dostlar şu naborlar da kora haklısın kanunun içe tağarasından tartıp katta 12 litre geçe taz tağarası bolada maş pakır çomut çöyneği 280 mi altın bahası bana maş 280 mi isim altın bahası dostlar oylayman ki narkı var şey zor nark çünkü ben onu donaga sotsam donaga mana shuni hech o'zimizda misol bilmaysizmi o'zingiz sizdan olib ketib biz 153 ming korobkada 4 ta olganga beryapmiz 75 153 ming so'm agar kamplik olsa sizdan 280 ming so'mga qilib beriladi hech zo'r mana ukrainskiy choynaklarimiz kelgan mana bular yangilikda endi yangilik ukrainskiy choynaklar mana garoshka mayda garoshkalar mana orqasida turibdi mana aha ko'rinyapti mayda garoshkalar hech pulda endi bularingiz aka bular garoshkalilar 75 ming so'm sotilyapti 75 ming so'm korobkada 4 talik bo'ladi aha hop endi mana do'stlar barchasini ko'rsatib o'tyapmiz shu aytib o'tganimizdek yangiliklarda hozir harakat qilishyapti tanishtirib o'tishga qo'ldan kelgancha mana bog'da ham narsalar bor barchasini tanishtirdi kattalari ham eslasalaring u do'konlar juda katta do'kon edi aytdi topshirib hozir bakka o'zlari olishibdi kichkinayu lekin hamma narsa zo'r ko'p вообще dahshat ekan narsalar hamma narsa iloji boricha maksimalniy darajada chiroyli qilib taklab qo'yishgan mana shular ham yo'q edi mana shu qilib binoylarda ko'rilyapti degan bo'lsa ko'rsatib turgan bo'lsalaring do'stlar hop endi yangiliklarimizdan ana bunaqangi qora chorni krasniy nabor shunday komplekt nabor 160 mingdan 3 talik mana buni 4 xil rasvetkada bor bular rossiyskiy servisdan firmasidan aha hop mana yashili bor qorasi bor sarig'i bor i havo rangi bor havo rangi o tippada turib havo rangi aha mana aha keyin mana o'sha Lisva zavodda o'sha 3 talik kastulka naborlardan kelgan buni formasi boshqacharoq bo'ladi. Ularda to'r burchak forma bo'lsa, uniki mana buni ham narxi bir xil mana. Qaytanda to'r burchak forma demoqchisiz? Mana bunaqangi, bu yapaloq rosimon bo'lib chiqadi. Ha ha. Ularda to'r burchak forma. Ha ha ha. Apa u 47 ming. Ha ha. Oqi bor arzonroqini, oqi. Hop, endi mana ukrainskiy garoshka naborlar. Ulardan nechta pulda yaxshi? 165 ming. Lisvaniki, lisvalik, shtalik. Uni ham orqasida har xil svetlar bor. Uni qorasi bo'ladi, qizili bo'ladi. O, mana qizillarni ham ko'rdingizmi mana? Aha. Mana shu naborlari mana. Uni garoshkaligi ham yangi shekilda. Uni garoshka mana bu ham Ukrainaning birinchi sortidan. Aha. 190 mingdan mana shu 3 ta nabor taylari ham qora bo'ladi mana. Hozir olib ko'rsatamiz. Taylari olmaydigan, taylari qora bo'ladi. Aha.
birinchi sortni, buni ikkinchi sortni ham boraga kerak bo'lsa. Aha. Ha, ikkinchi sorti bilan birinchi sortini nima farqi bor? Birinchi sortlar tay qora bo'ladi, yaxshi bo'ladi, silliq bo'ladi buni taylari. Ha, ikkinchi sortchi. Ikkinchi sortlar taylasan, sal notiksligi bo'ladi. Ha, o'shalar ikkinchi sort bo'ladi. Ha, mana buni mana Ukrainani buni ko'rsatib o'tganmiz. Shu yangiliklarimizdan stiklarni, bular qopqoqlari ham rosa qalin, qopqog'i ham mana stiklarni bo'ladi. Ha, mana bu birinchi bir ko'rsatib o'tdingiz. Mana shu yangiligimiz mana. Mana shular yangilik deb ko'rsatishdi. O'zi mana shuni partiyasida kelgan narsalar, shu hozirgi ko'rsatib turgan narsalaringiz, to'g'rimi? Bular nechi pul deydingiz aka men shularni? Hozir 400 ming sotyapmiz hozir. 400 ming so'm sotilyapti. Pochka narxi? Pochka narxi. Rasvetkalari, ranglari, gullari bor. Mana katta boklarimiz kelgan Ukrainadan 40 litrli, 20 litrli, 16 litrli, 25 litrli, 24 litrli. 20 litrligi o'sha razmeriga qarab shu narxini ayting aka. Xo'p, 40 litrligimiz 270 ming so'm, 20 litrligimiz 170 ming so'm, 16 litrligimiz 150 ming Ukraina. Bular o'ta qalin. Aha. Masalan, o'zimizni buvimiz 100 ga kirib o'tishgan, 98, 99 larga kirib o'tishgan, mana shu 40 litrligimiz hali ham buvimizda esdalik, ishlatamiz o'zimizni uyda. Mana shu buvimizda esdalik qolgan. O'zi eski kasulkalar juda baquvvat bo'lgan, to'g'risi haligacha haqiqatan. Hali nimasi? Do'stlar, menimcha bu hammani xonadonida ham bo'lishi kerak, chunki bu albatta kommentariyada qoldiringlar, shu bizda ham bor pilus deb. Yaxshi tovarlar bo'lgan o'sha tayyor. Rossiyski qozonlarimiz kelgan. Aha. Ko'rsatgan bo'lishimiz mumkin. Bu rossiyski temir qopqoqliklari kelgan. Endi mana masalan, mana. Aha. 5 litr 6 litrli mana qayda. 8 litrgacha, 10 litrgacha bunaqangi temir, Meshta, Kukmara firmalarining rossiyski qozonlarimiz kelgan. Aha. Narxlari 250 ming so'm, 280 ming so'm, 350 minggacha bo'lgan nimalar narxlari bor. Hozir mana shunisini nechi pulda? 250 ming so'm 5 litrli. Mana shunisi 250 ming so'm ekan, o'zi ketaveradi 380 gacha dedingiz-a? 380 minggacha bor. Mana shisha qopqoqliklari arzon yuradi mana. Sababi nima aka? Shim qopqog'i shishaligi uchun, qopqog'i temirligi uchun shu shuni hisobiga arzonroq tushadi. Lekin zavod bitta, rossiyski. Skavorovkalar. Bularingiz nechi pul mana shularingiz? Arzoni. 6 litrligimiz, xo'p, 6 litrligimiz 260 ming so'm. 260 ming so'm. Skavorovkalari. O'sha rossiyski og'ir, xolasa Xitoy bor mana ko'tarib tursiz. Og'ir Xitoy ham boraga kerak bo'lsa. Ham baquvvat aka. Bu ham aka birinchi qo'l o'zingizda. Ha, optim bunaqangi nima bas. Birinchi qo'l o'zimizda. O'zi mana bu narsalarni bilaman, siz birinchi o'zingiz olib keltirasiz. Hozir bizda rossiyski mahsulotlar hammasi o'zingizdan. Hozir bugun yana hop Rossiyaning Gornisa firmasidan yangi qozonlar buyurtma berganmiz. Ular xudo xohlasa keladi. Keladi ular ham. Nimaga? Hop, endi Ukrainsk kastrulkalar mana 4,5 litrli. Aha. Qulpinoy gulli. O'sha 3 litrli beton kelgan ukrainski. Nechi pul mana shuning? Bu 55 ming so'm pochkasida 4 donadan. 4 donadan. Ha, bu 4,5 litrli kastrulyamiz. Rasvetkalari har xili bor. Xohlagan rasvetkasidan qilib beramiz. Nechi pul ishlaringiz? 55 ming bu ya. Qalin, faqat joyimiz sig'magani uchun. Shunda hozir aka donasi 55 mingdan bo'ladi. Bir donasi 55 mingdan. Aha, tushunarli. Mana komplekt bo'lsa-chi? Komplekt bo'ladimi? Bu komplekt emas. Biz o'zimiz chiroyli turishni kerak qo'yganmiz xolos. Aslida komplekt emas. Men hozir bunday qo'yib qo'yganingizga komplekt mekanizmi deb so'rayman. 20 talik komplektlarimiz 40 taliklari bor mana hozir. Ha, o'shani aytdim, o'shani. Mana shu ro'paringizda 40 taliklar, 3 million. Hozir ko'rsatib o'tamiz. Gilos nadorlari mana. Hozir mana shuni aytyapsizmi? Ha, shunda eski nimalarni ko'rsatganmiz hozir. Oldin 20 taligini ko'rsatganmiz. 40 talik ham hozir mana shu, mana shu. 40 talik yig'ib beraveramiz. Ha, yig'ib sig'magan boricha qo'yganmiz. Aha. Mana bu gilos yangi nadorlarimiz, ukrainski. Tushunarli. Narxini ham bir aytib o'tkizsiz yaxshi bo'lardi aka, o'sha. 40 taligi bir 250 dollar bo'ladi. Sonda 2600 ming, 2700 ming. 40 taligi aman yaxshi narxi. Mana yangilik nima kelgan mana qora shu chorni krasnini kattasi. Xolasa tayda palasasi bori bor mana. Aha. Xohlasa tay bu tay palasasi yo'g'i 210 ming. Buni razmeri kattaroq mana 160 mingdan. Aha. Xo'p, mana tayda palasasi bor 230 ming. Aha. U ham rossiyski. Mana yonidagichi 160 ming. 160 ming so'm o'sha komplektda, to'g'rimi aka? Yo'q, endi yangiliklar. Mana ularingizchi, mana ular ham cho'tib. Ukrainski o'sha partiyada kelgan yuklar mana. Bular ham shu ukrainski. Mana har xil razmerda bor, kichikroq razmeri mana oldida turibdi. Mana kichkina razmeri. Aha. Kichik formasi, ustki nerjavika bilan qoplangan, ustki qopqog'i ham
lejal kelimen kaplengen bulardı. Bularımızın narkı kattası 65, kiçinası 55.000. Kaçkere tur donadan bulardı, kiçinasının kaçkası da 8 donadan. Kaçkası da bunlaka güller harkıl bulamayın, bir hıl gül mü? Rasvetke harkıl çıkardı. Rasvetke bulardı. Rasvetke harkıl çıkardı. Bana küçükken açalar izlemeyi başlıyor. Bular 32.000, bitti poçkada 12 donadan bulardı. 32.000 isim mi? 32.000 isim cüda yapsın. Bana ne var ki? Bular 55.000 isim. 55.000 isim. Bana bular 50.000 isim lan bana. Kişi graf ha? Ha, 3 litre. Şimdi yengiliklerimizden kozorlarımızı kursattık. Bana çöneleri mi hemşe yengilik için? Çöneler bunlar kursattık, garoşkaları. Bana bundan kursattık. Bana onlar yengilik, teyreki 2 litre, rassiski, bunlara 2 litre, bundan kursatkanımızı, laval gelimelerimizi bilmeyeyim mi? Bana Rusya'da işlep çıkarılırken, bana ştrih kodlarını kuru uğradı. Bana uyan Rusya. Magnitogorsk shahridan chiqadi bu ham 65.2 litrlik. Bitta pochkada 6 donadan bo'ladi buni. Aha, tushunarli. Endi Xitoy mahsulotlarimizga yangiliklar kelganlar. Yangiliklarimiz aksariyat 100 don. Mana arzon narsalarimizdan kerak bo'lsa, mana shakar soladigan, narxi 14.000 so'mdan bir donasi mana. 14.000 so'm. Mana son listalarimiz tuz, kofe, shakar, tepasiga murch, hamma narsalik 7 talik nabor, rasvetkalari mana, narxlari 250, 260, mana 3 taligi bor. 3 taligimiz mana 200 mingligi bor, mana 75 mingligi bor. 75 ming mana shu komplektimi demoq? 3 talik troyka komplekt. Mana unisi mana shu ham rasvetka. Bular 250 ming, bular 250 ming, bular 7 talik 250 ming. Hop, pichoq naborlarimiz bor mana. Pichoq naborlar. 195 mingdan ko'kmaraga tushadigan, bo'sh qiymalaydiganlarimiz bor. Ha, mana shularni ich bilan. 200 ming, 150 ming, 180 ming, 200 ming, blender 240 ming. Aha. Eko hindi naborlarimiz 10 taligi bor, 150 ming, 6 taligi 95 mingligi bor, keyingi zarliklari 110 ming, yana o'rtada bitta qism bor, 135 ming. Aha. Ana unaqangi yangi choylaklarimiz bor mana. Yangichalari. Bu vashi boshqacha ekan mana. Qora rasvetkasi bor, yangilik bu. Rasa yangilik hali chiqqancha nima bo'ladi. Choyni ham maza qilib qo'yib mana ikki xil rasvetkalari bor mana. Asha aman do'stlar, juda chiroyli ekan qaranglar. Ham juda udobni ekan bu. Hamma joyi yaxshi, shakl do'stlar. 110 ming so'm deyapsizmi? 110 mingdan bular. Bu qaytdi Xitoy ya bular, ha? Unda Xitoyda mana bu choynaklari yangi formali, mana oshin choynak deyiladi, mana yangi formasidan chiqqan mana. Ular ham rosa bozorga kirib mana hozir chiroyli mana. Bu 85 ming so'm. Endi mana qoshiq naborlarimiz degan tippada bor. Mana bunisi Kucha firmasini mana buni original, eng original 200 ming so'm mana shu naborimiz. Mana shu hammasi. Nechtadan bo'ladi aka bu? 12 ta qoshiq, 12 ta vilka, 12 ta qoshiqcha, 36 talik. Bunisi 180 ming so'm tepadagisi. Aha. Xo'p. Endi diplomatlarni oldin tanishtirganmiz. Tanishtirganmiz. Diplomatlar. Endi Sivistokli choynaklarimiz mana. Mana. Aha. Ularda yuqasi 115 ming mana mana ular Zipper Arsha firmalari. Ular 140 ming, mana garoshkalilar 140 ming, nerjavkaligalari bor 140 ming ular. Dazmollarimiz bor, tangilik. Dazmol. Dazmol 100 mingdan 250 minggacha bor. Hamma narsa. Kichkinachachi? 100 ming so'm, kichkinacha. Mana kichkinacha 100 ming so'm. Ustorlab qo'yamiz. Mana eng kattalari orqada. Viber xohlagan nimada so'rasa qilib beraveradi. Kapushalarimiz mana o'tgan yil nimalarni ko'rsatganmiz bular. Bu nima? Yig'i degani? Tibet qanaqangi kiyimlarda. Bular necha pul ekan? 60 ming so'm. 60 ming so'm. O'zi shunday nimaga ishlaydi? Akklamatorga zaryad qilib ishlaydi bular. Akklamatorga ham. Hali mantiq qozonni ham so'rashadi, o'sha mantiq qozonni ham. Qozonlarimiz mana. Esdan chiqib qolmasin mana shuni. Obunachilarimiz mantiq qozon deyishadi. 170 ming so'm Rossiyaniki mana. Bu yaxshisi bu aka. Hammasi Rossiyaniki bular. 205 ming so'm. Bu ham Rossiya. Yo'q, bu O'zbekiston. O'zbekiston. Narigisi Rossiyaniki kiyimisi. Bo'lasizmi? Mana bular Rossiyaniki. Rossiyaniki bilan ko'rsatayapman. Kalitiba firmasi mana. Mana do'stlar. Mantiq qozon deb so'rashganlari juda ko'p bo'ladi. O'shani ham hozir aytib o'tyapmiz. 230 ming. 230 ming so'm. 205 ming. 205. 170 ming. 170 ming so'm. Aha. Mana ularda ham bir sidira bir sidira mana shu yerdan aytib ketsangiz yaxshi bo'lar narxlarini. Endi misol, mana mana shu yerdan boshlasak. 10 metrli kastulka, rasvetkalari sari, havoring, oq. Narxi 46 ming, bir pochkada 6 donadan bo'ladi. Aha. Litr qanaqa bo'ladi? 4,5 litr. Aha, 4,5 litr. Mana 1,5 metrli kastulka. Aha. Bu hozir zavoddan chiqmaganligi hisobiga 33 ming bo'lib turibdi. Agar
zavod yaxshi ishlab yetkizib berilsa 30 ming so'm bo'ladi. Pochkada 12 donadan bo'ladi. Aha. Bularimiz 34 ming so'm, 2,5 litrli rasvetkalari, sariq, qavorang, yashil. Mana formali hozir sariq sfera formaliga hozir betga o'ymayapti, tepada turib. Aha. Mana o'sha formasiga 40 ming so'mdan. Haronatyapti. Sferiski. Aha. Figurasi, formasi chiroyli bo'ladi. Xo'p, endi cho'neklarni tanishtirdik. Cho'neklarda rasvetkalari bor, mana bu yerda rasvetka. Mana shuni aytgin, ha, mana 80 ming so'mdan rossiyski, ular Mac firma, o'sha Mac cho'nek deyiladi. Mana rasvetkasi qorasi bor. Esku, o'sha bu ularimiz davridagi cho'neklar rasvetkalarini Rossiyada ko'rsatilmaydi. U ana orqada turibdi o'sha nimalari. Mana yashil svetli, sini svetli. Eski bu ularimiz davrida eslasak, haqiqatan o'zgarmagan nima holatida. Cho'michlarchi aka, cho'michlarimiz rossiyskilar Ukraina 28 ming so'm, pochka 12 donadan bo'ladi. Aha. Xo'p, bularimiz mana 41 ming so'mdan. 41 ming so'mdan? Ha, bular 41. Bular Rossiyami endi? Bular Rossiya. Aha. 41 ming so'm ekan do'stlar. Xo'sh, qozonlar, xo'sh, yana nimalarda? Qozonlar, endi mana qanga to'kli qozonimiz kelgan mana. Aha. Xo'p, 220 ming so'm mana Redmond firmasining Xitoydagi mana bitta montajchisi qilib nima qilayotganlari bor. 230 ming bo'lishi ham mumkin qog'oz hisobiga. Hozir 220. Aha. Mana ularchi. Bular o'tkazib sonda to'xtatgan. Bilasiz, qaynatadigan bular aksariyat. Ha. Mana o'zingizda. Mana ularchi. Ular 100 ming so'm ukrainski 9 litrli kastrulka. Ko'proq olsa pochkada 4 donadan bo'ladi. 8 dollarga tushadi. 8 dollarga tushadi. Aha. 8 dollar. Mana pechlarimiz mana. Odil firmasi, Ecovin firmasi, pechlarimizni Artel har xillaridan qilib berishimiz mumkin pechlarimizni. Lekin bu yerda joyimiz sal kichkinaligi sababli bu yerda ozgina qisqartirib qo'yganmiz. Klientlarimiz o'zi biladi. Spiskani yozdiradi, shu orqali biz skalatimizni olib beramiz. Skalatimiz eski joyimiz, hali skalatimiz o'zgargani yo'q. Bular necha pullardan deyapsiz aka? 400 mingdan boshlab 1 milliongacha pechlarimiz bor. 400 mingdan boshlab 1 milliongacha. Bu Xitoymi banki mi? Bular jo'nchalik nima bas. Yaxshi emasmi? Sog' nima bermaysiz? Ha, mana ular nima aytib ketsiz bo'lar bu ham. O'zbekiston choynaklari. Ha, O'zbekiston. 5 tali kastrulkalar. Mana ular, ha? Aha. Mana o'sha svestoy 140 mingdan originallari. Keyin mana ular. Mana uning nechta bo'ladi mana uning? 230 ming. Komplektda nechta bo'ladi? 5 tali, ha? Mana ulardan. Hozir nima bo'lgan? Mana shu naborlarimiz bor mana. Aha. Kukmaraga, mana shu kukmara qozon, kastrul, shuna narsalarga mana naborlari 130 ming so'mdan, ochkasida 6 dona bo'ladi. 12 donaligi bor, 150 ming so'mdan. 12 donaligi ham bor. Kukmara qozon hamma yo'lga bir xil tushadi. Mikserlarimiz Bosch, Xitoyda Bosch firmasidan mana garantiyasi bilan ishlatib. Bosch o'zi Xitoydakimi? Bosch Xitoydaki. 85 ming so'm bularimiz mana. 85 ming so'm. Qorobkada 20 ta donadan bo'ladi bular. Endi mana kastrulkalarchi shular kattalarni ham aytib chiqasiz. Bu 32 litrligi 210 ming, 24 litrligi sariq qultnoy, havorang qultnoy 205 ming so'm. 18 litrli havorang qultnoy, sariq qultnoy 170 ming so'm. Tepasidagi 18 litrli lisvaniki 180 ming. Bo'yi pastagiroq bo'ladi, yo'q bo'ladi. Aha. Mana qulpini nima? Kapalaklar ham yo'g'ida. Kapalaklar 110. Yo'g'ida mashinalar. Mana bularda qulpinoylari bor. Mana shu yerda hamma rasvetkalarni olasiz. Tashqarida mana lola gullari. Mana shu qulpinoylaringiz qanaqa bo'lyaptimi? Mana bular 110 ming so'mdan. Mana shu qulpinoy hammasi bir xil bular. Kapalak. Kapalak 110 ming, ha. Bular ham bir xil ekan. Mana shular bilan mana. Mana choynalarni ham aytib ko'rsatdim. Kimdirlarga mo'sh qiziqdi. 30 ming so'm. Bular 27 ming so'm shu ko'proq olgani. Aha. Keyin qoshiqlarimiz bor. Endi o'tgan sonlarda ko'rsatmaganmiz. Haqiqatda bularda hozir patentlari chiqib ketgan, lekin bular haqiqatda Xitoydagi. Turna guli bor, Versace guli bor. Xo'p. Gullar hamma gulidan bor, xullas qilaman. Qanaqangi nimasi kerak bo'lsa. Bittada 5 6 ta bo'lar ekan. Bo'ladi, bir pochkada 19 ming. Buni paddelkasi 15 mingligi bor, 17 mingligi bor, lekin bular haqiqiy Xitoy. Bu paddelkalari Qirg'izdan keladi ular. Nimasi?
Nima? Perezetka nima qilinadi? Qirg'izda o'zidagi Xitoydan kelgan deyish mumkin, lekin u haqiqiy Xitoydas ular. Ular o'sha Qirg'izda o'zida ham ishlab chiqarishlar bor, shunaqangi qoshiqlar. Kim bilar haqiqiy nima Xitoydan? Keladilar biladi o'zi. Chopkerlarimiz mana go'sht qilmaydiganlar. Aha, mana shularni. Mana shular hozir rasmiy ishga kirgan mana. Bular nechi pul ekan? Ular 180 ming, 160 ming, 150 ming, deb blenderlarimiz bor mana. Ha, uni ko'rsatdik. 240 ming, 200 ming, 180 ming, 150 ming, 200 ming go'sht qilmaydi deganlar. Mana uni men ham aytvaroqni faqirlarimiz 195 ming so'm hammasi. Yo'q, yo'q. Mana faqirlarni o'zini 93 ming so'm bir dona faqirimiz qarovkasida 4 donadan bo'ladi. 93 ming so'mdan bo'ladi. 93 ming so'mdan bo'ladi. Aha. Hop, endi yana nimalar edi? Nimalarni aytmadik. Aytmagan narsamiz bunday olib qarasiz juda ko'p. Mumkin. Ha, haliga o'zimiz, ha, shu nima bo'lgan sababdan biz o'zimizdan xijolatdik. O'sha do'stlar, mana qo'ldan kelgancha to'g'risini aytsam, mana tanishtirib o'tdik. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilinglar akamizga, to'g'risi muloqotga chiqinglar, aloqaga. Takazi qissalarini chiroyli qilib jo'natib berishadi. Bo'lmasam keladigan obunachilarimiz bo'lsa, kelsalaring, mana shu akamizning o'zlari kelib, ko'rib, maslahatlashib, bemalol olib, qaysi yaxshi, qaysi yomon qilib, bemalol shu yerda tanlab olib ketishlaring mumkin do'stlar. O'zimiz mana Telegram orqali yana yangiliklarni yoki yana bir Xudo xohlasa fursati bilan bir xotirjam bo'lib qolgan kunimiz Telegram yoki YouTube orqali shu siz nimangiz bilan yana yangiliklar chiqazib beramiz. Chunki ertaga ham yangiliklarimiz kelyapti. O'sha Rossiyski, Magnitogorsk shahridan hali zakaz qildik deganlaringiz, aha. Qozonlar, Gornissa qozonlarimiz kelyapti. Ko'kmarani yana yangiliklari kelyapti. Endi lekin yoyib bitta ertaga ko'rsatib yubora olmaymiz. Chunki sababki biz uni klientlarimiz biladi, u klientlarimizga aha. Talab qilgan narsalarni imkon qadar yetkazib berilyapti. Imkon darajasida, xudo xohlasa, kelinsa yangilik tanlab olishyapti, bemalol to'g'rimi? Ovqatlarimiz chiqqan, yangilikcha, yangicha ovqat beramiz. Qani o'sha bir ko'rsatinchi bo'lsa? Mana nima bu? Yo'q, bu eskida, yangisidan chiqqan. Hozir ovqat termizda. Asadbek, yangi chiqqan ovqat termiz qayerda? Termiz qani ovqat termiz yangisi. Qo'yiling, shunda bitta ochib ko'rsatayman. Bitta ko'raylik ochib o'shani. Hozir o'shani ko'rsatishadi, yangi narsa ekan. Bular taxtami aka? Ha, ular ko'p narsalar. Ha, taxtami. Hozir beraman, hozir ko'rsatamizki. Bular telefon nomer ekranda ostida bo'ladi, telefon qilib murojaat qilish kerak aka. Nima qilasa? Mana bular issiq saqlashiga garantiyali. Ha, bu haligi oddiysidan emas demoqchi, haligi yomon ekanda u, menga ma'qul kelmadi o'zimga ham. Rosa zich berkiladi, mana issiq saqlashi garantiyali mana. Ha, bo'ldi, bu yaxshi. Salatga, qatog'iga mana bemorlar razmerlari bor. Bu eng katta razmeri, xohlaysiz bundan kichina razmerlari bor. Xohlagan razmeringizda narxi 85 ming so'm hozir. Mana shu. Kichkinasi necha pul ekan shuni? Kichkinasi 75 ming, 70 ming, 80 ming razmeriga qarab. Ha, hali prostoylar necha pulda aka? 68 ming prostoylar. Keyin uchi men uni olgan yaxshida, to'g'risi. Qancha raisa bermaydi. Raisa hech qancha emas, lekin men uni mazza qilib ishlatadi. Ey, sotgan odam ham mazza qilib. Mazza qilib sotadi, xudo. Haliga men o'sha aytganingizdan lekin arzondan olibman, balinsaga borguncha ham to'kilib, ham sovib ham bo'ldi-da. Haliga arzonlik. Mana arzonlik, rasvetkalar har xil bor mana. Qani olish? Ha, mana shundan boritda din. Bir pasda to'kilib, sovib din bu. Yoqa borgungacha. Bu vashi yaxshi narsa emas ekan, yaxshi narsa emas ekan. Men hech kimga nima qilmayman do'stlar. Shu garoshka, shuni qizil garoshkaliklar kelgan choynaklarimiz mana. Ha, mana shular necha pul garoshkaligiz? 140 ming. 140 ming so'm. Aha. Xullas, xudo xohlasa, yana shu imkon qadar tezda harakat qilaman. Harakat qilib, tezda chiqazib yangiliklarni imkon qadar YouTube orqali, Telegram orqali yetkazib ko'rsatib turishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa. Do'stlar, mana kelsalaring, mana shu akamiz bemalol shogirdlari ham bor, ukalari
Shatta doim xizmatlaringizda bemalol kelib tanlab olishlaring mumkin. Ko'proq asalaring shatta o'zidan ham chiroyli qilib chiqarib berishora. Kamplik desalaring kamplik, 5 talik deslam, 10 talik deslam, 40 talik deslam, 50 talik deslam kamplik deslar. O'sha yetkizib chiroyli qilib pochta orqali yoki mashinalar orqali chiqarib berib turish o'radi. O'zi siz o'zi o'rgandingiz, so'rim bu narsaga. Biz mana uchun reklama bo'yicha o'sha mana Qashqadaryo, Surxondaryo, mana Farg'ona, o'zimiz Farg'onaga mana har kuni kerak bo'lsa kechqurunga mana o'zimizdan mashinamiz bor, ro'yxat bor, o'sha manziliga yetkizib beramiz. Yetkizib berish xizmati mavjud. Do'stlar, agar mana shu yerda Qo'qon atrofida bo'linsa, yana ham sizlarga oson, uyda turib zakaz qilasizlar, chiroyli qilib yetkizib berishaveradi. Bozorchi bo'lasizmi, boshqa ham mana bemalol shaq bilan xarid qilib ishlasalaring bo'ldi. Hamma narsa bunaqa xizmatlari ham bor ekan. Aytaylik, bizda masalan bu narsalarimiz har bitta narsasi korobkada optim 4 donadan yoki 8 donadan 6 donalik optim narxi. Buni foydalanish uchun bir dona olgan odamga lekin buni anaqda berolmaydi, buni anaqda yetkazib berolmaymiz. Masalan, ba'zi birlar siz yetkazib berish xizmatini aytgansiz, to'g'ri aytyapsiz, lekin biz ko'p. Bundan ko'proq olinsa. Sotib foydalanuvchilar uchun aytyapsiz. Lekin Farg'onaga bir dona narsa aytmoqchi bo'lsangiz, bir ikkita narsa, to'rtta beshta narsa aytmoqchi bo'lsangiz, Farg'onada masalan bitta odamni kelib ketishini hech bilmasa shuncha yo'l kura xizmatini qo'shib beriladi. Chunki biz ko'p shu mavzuda tortishib qolamiz. Biz aytamiz, masalan, 4 dona choynak olib ber deydi. Bizga masalan 1 dona choynagingizda 2000 dan pul qoladi. 4 dona choynagingizda 8000 so'm pul uchun biz Farg'onaga bora olmaymiz. Lekin biz o'sha abiyamga qilib bo'lsa, abiyam bo'lsa qoplaveradi. Boramiz, keyin yana o'sha nima tarafi, agar mabodo yo'l kurasi masalan Farg'onada bitta odam 30 mingga kelib, 30 mingga ketsa, uyda turib o'sha yo'l kuramizga bersa, bizni mashinamiz bir tomonlamali bo'ladi hamda ham yo'l kuramiz, ha, o'sha yetkazib beramiz. Misol aka, bitta narsa bor, haligi odamlar ko'p tushunishmaydi. Chem kelib ketganda sizga telefon qilib, aka, mana undan mana bir pachka, mana undan bir pachka deysa, o'sha narsani ham vaqtdan yutishadi, ham yo'l kurani bir tomonlamali yo'l kura bo'ladi, xolos. Ko'proq olsa o'sha Farg'ona viloyatiga, misol mana yetkazib ham beraman deb, bu sizdan yana ham haligi sharoitni yaratib beryapti turganingizda. Yetkazib beramiz. Ha, do'stlar, mana hammasini tanishtirib o'tdik qo'ldan kelgancha. Qolgan narsalar shu akamizga chiqarasizlar bemalol. Nomeringizni aytib yuborsiz endi aka. 99li, o'sha eski nomerimiz. 99li 13211. 13211. Mana do'stlar, tanishtirib o'tdik. Barchaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana idish-tovoq, oshxona buyumlari, oshxona jihozlari barchasini tanishtirib o'tdik. Barchaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizga ham rahmat aka.